Unda bor. Ha. Kelasi. Unda yo'q. Bunda ham yo'q. Mana. Yo'q, a? Ko'rdingiz a? Qarang endi. Mana. Uchtasi turibdi. Mana unda bor, mana unda yo'q, mana unda yo'q, a? Hop, bitta o'yin o'ynaymiz. Agar men yutsam, agar hozir men fokusimni topib olsangiz, siz menga 3 xil boshdan oyoq sarpo berasiz. Agar men yutsam, men sizga 2000 qog'oz beraman, 2000 dollar. Uch xil boshqa sarpo dedingmi? Bosh oyoq sarpo. Qayerdan boshqa sarpo beraman? Agar yutib olsangiz, oshna, yutib olsangiz 2000 dollar yutasiz. Bermagin. Давай. Bermagin, go'shtingni titaman. Bermagin. Qarang, bunda borda. Qaysi birida? Adashtirib yubordingmi? Boshlab qiling. Yo'q. Topolmadingizmi? Ha. Bo'pti, yana bitta shans, ikkalasidan bittasi. Ayvan jus. Oching. To'xta. G'ani g'ildiraydi, g'ildiratdi. Bari shu bo'lyapti. Bunda ham yo'qmi? Tushmadi. Uchinchisini oling, bo'pti. Yo'q. Ey sen. Qani shildilagan sen? Fokus topolmadingizmi? Ha, qayerda shildir shildir qilding guguting? Albi o, albi o. آه يا قلبي، آه يا قلبي، الواد ده جرحني في قلبي. Qara. Hozir men nima qilaman? Shuni men nima qilsam shuni qaytarasan. Tushundingmi? Bo'pti. Eplamasa tomonsan. Qarab tur. Ko'zing yumuq holda ikki otasan, bir xil usha olasan. Tushundingmi? Mana qara, mana Ana shuncha pastda beradi. Bunday qilib pastda. Ha. Sen balandroq qilib qil. Mana bunday qildim. Bor. Epla, tushundingmi? Bor. Ko'zimni yumavering. Ha, ko'zingni yum. Mana shuni ochish kerak. Ha, ko'zingni yumuqmi? Ha. Ha, ko'z. Otaveraymi? Ayo. Ha, otur. Boshlayvering. Ha. 1, 2, 3. Qalay bo'lar ekan? Aferist, mani ijodni shantaj qilding, ha? Tamomsan. Yana bitta. Aya, endi bizning uyda sumalak bo'ladi. Mana senga sumalik. Kimdan ruxsat so'rading sumalik qilishdi? Kim senga ruxsat berdi? Aya, 11B, 11V, 11G, 11D hammasi sinfdoshlar bilan sumalak bo'ldi. Bitta biz sinib qoldi, aya. Biz uyda bo'lish kerak shu sumalak. Suvali? Qanaqa suvali? Suvali emas, sumali bo'ladi. Jinni, toming ketganmi sani? Menga qara. O qizlaring jikir-jikir qilsa, ha, o'g'illar o'ytib bir-birining go'shini titsa, sumaliga kimdir yiqilib tushib ketdi desa, men javob beramanmi? Ertaga mersa yurganim qoladi endi, shu yetib turadi. Bari hech qanaqa sumali bo'lmaydi. Bari siyib kel uxla. Ana qilma menga, tushundingmi? Mana senga sumalik. Alo bolalar, erta 8da sumalak o'tasizlar. Ha, ayol ko'ndirdi, hamma ko'ndirdi, hammasi zo'r. Erta bozorlik qilib kelaveringlar. Sizlar ham noslangan telib tezroq to'playinglar. Erkatoy? Ha, bitta fokus ko'rsataman, ko'rsataymi? Xo'p. Ha, qara. Mana bu nima? Bu kelin ko'rgani boruvdim, ana shunday shirinliklar berishdi. Sanga ham ilinuvdim, akangga ham, sanga ham oldim. Uchtalik. Ha, yaxshi niyatlarda-da, ilohim. Ha, bo'pti, ko'rsinchi. Shirinlik u. Ko'rsinchi. Qara. Qanaqa? Qarab turdi. Men nima qilsam shuni qaytarasan, tushundingmi? Yaxshi fokusmi o'zi? Ha, da. Kulma, fokus debman. Xo'p. Ko'rdingmi? Mana senga fokus. Ha, qalay bo'lar ekan, necha marta meni plan qilarding, mana sen ushaldingmi? Tamomsan. Oy, oy, beta. Ay. ده.